Menga ishonib o'zini topshirgan sodda qizni uvoli urmasa rozi emasman. Oyijon, u meni aldadi. Har bir uylanaman deganga iffatingni topshiraverasan. Benomus. Bitta bitta qizim meni sharmanda qildi. Siz bu yerda nima qilib yuribsiz? Nimaga keldingiz bu yerga? Dadajon, meni yashashga haqqim yo'q. Unaqa dema, qizim. Qarg'ish urgan odamman. Tushunyapsanmi? Qarg'ish urgan. Agar o'sha odam yana bir marta kelsa, u bilan o'zim gaplashaman. Bu yerda hamma shifokorlar sizga o'xshagan shilqimmi? Men bilmaydigan biron bir narsa bor. Sababini umuman so'rama. U qiz senga bo'lmaydi. Men sizni hech qachon kechirmayman. Men qizni yoqdim. Unga uylanmoqchiman. Shu o'tmishingiz soyasi bilan bir umr yashaysiz. Va bizni ham mana shu soyada yashashga majbur qilyapsiz.